Yoshlarda avtopatrul dasturi o'z namoyishini boshladi. Demak, yoshlardan uzoqlashmang. Biz bilan qoling. Bugun serqatnov ko'chalarimizga ilib qo'yilgan bannerlar, olib borilayotgan targ'ibot tadbirlari, haydovchi va yo'lovchilarni sergaklikka chorlovchi maket va manekenlarning tub mohiyatini anglab yetganlar oramizda talaygina. To'g'ri, yo'llarimizda harakat qatnovi ortdi. Avtomobillar soni so'nggi yillarda bir necha barobarga ko'paydi. Demak, endigi vazifa barchadan o'ta xushyor va ogoh bo'lishni. Asosiysi, belgilangan talab va qoidalarga qat'iy amal qilishni taqozo etadi. Biz mulohazalarimizni bejizga ushbu jumlalar bilan boshlamadik. Boisi, Vobkent tumani hududidan o'tuvchi davlat ahamiyatiga ega bo'lgan 4R 220 avtomobil yo'lining 1-kilometrida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi aynan mana shunday e'tiborsizlik ortidan yoki o'rnatilgan talabga rioya etmaslik natijasida yuzaga keldi. 1983-yilda tug'ilgan, fuqaro boshqaruvida bo'lgan KAMAZ rusumli yuk avtomashinasida svetoforning qizil chirog'ida harakatlanib, yo'lni kesib o'tayotgan 2014-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan fuqaroni urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etdi. 2021-yil 7-may kuni Buxoro viloyati Vobkent tumani hududidan o'tuvchi 4R220 avtomobil yo'lining 1-kilometrida KAMAZ rusumli yuk avtomashinasi voyaga yetmagan 1-sinf o'quvchisini urib yuborish natijasida yo'l transport hodisasi sodir etildi. Shu o'rinda barcha harakat ishtirokchilaridan, yuk transport vositasi haydovchilaridan yukning hajmi va uning to'liq to'xtay olish imkoniyatini to'g'ri chamalagan holatda transport vositasini amaldagi yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilgan holda boshqarishlarini, maktab o'quvchilarini, ota-onalardan esa farzandlarini qarovsiz qoldirmagan holatda doimiy ravishda ham ertalabki, ham dars mashg'ulotlari tugagandan so'ng o'z manzillariga o'zlari hamrohligida olib ketishlarini tavsiya etamiz. Svetoforning qizil chirog'i yonishiga qaramay o'zini ustamon deb sanagan KAMAZ haydovchisi bu qilmishi bilan o'zi va atrofdagi fuqaroga katta miqdorda zarar yetkazdi. Shoshqaloqlik ortidan 2 oilaga musibat olib keldi. Shunday ekan, avvalo har birimiz atrofdagilarga va qonun-qoidalarga hurmatda bo'lishimiz davr taqozosidir. Ushbu holat KAMAZ haydovchisining mahallasida muhokama qilindi. Hodisaning kelib chiqish tahliliga muvofiq hududda tegishli chora-tadbirlar amalga oshirildi. Ayniqsa, svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'ida harakatlanuvchi haydovchilarni aniqlash borasida qo'shimcha choralar belgilab olinib, reyd tadbirlari o'tkazildi. Har bir harakat ishtirokchilaridan tegishli yo'l qoidalariga amal qilish har birimizning birinchi galdagi vazifamiz ekanligini unutmasliklarini so'rab qolardik. Vobkent tumanida sodir etilgan avtohalokat ko'plab fuqarolarni ogohlikka chorladi. Haydovchining ehtiyotsizligi juda ko'plab ko'ngilsiz holatga sabab bo'lgani kabi, piyodalar ham atrofga e'tiborli bo'lishlari hamda mavjud qoidalarga rioya etishlari lozimligi yana bir bor isbotlandi. Aynan ushbu tushunchalarni yuksalib kelayotgan yosh avlod ongiga singdirish maqsadida Vobkent tumanidagi 23-chi hamda 2-sonli umumta'lim maktablari o'quvchilari uchun maxsus tadbir tashkil etildi. O'quvchilarga diqqat piyoda oyligi doirasida piyoda uchun belgilangan qanday qoidalarga bo'ysunish lozimligi hamda yo'l belgilarining mazmun va mohiyati kasb etishi tushuntirildi. Yo'l qoidasi umr foydasi deydi dono xalqimiz. Ayni damda svetofor mavjud bo'lgan ravon yo'llarda shunchaki ehtiyot choralarini qo'llab, yo'l harakat qoidalariga amal qilib harakatlanishimiz lozim. Bunda nafaqat o'z sog'ligimiz, hayotimizni asrab qolgan bo'lamiz, balki sodir etiladigan ko'plab ko'ngilsiz holatlarning ham oldini olishimiz mumkin bo'ladi. 2021-yil 7-may sanasida abituriyentdan keyin o'sha darsdan so'ng o'quvchimiz 1-sinf o'qiydigan o'quvchimiz bilan bog'liq avtohalokat sodir bo'lganligi ertasida 2021-yilni o'sha 11-may sanasida ichki ishlar xodimlari, yo'l harakati xavfsizligi xodimlari maktabimizga tashrif buyurib, bunday holatni yuzasidan muhokamali hamda tushuntirishlarni olib borishdi. Biz maktab ma'muriyati hamda o'qituvchilar o'rtasida ota-onalar bilan birgalikda maktabimizda bunday holat qayta takrorlanmasligi va bunday holatlar yuz bermasligi bo'yicha o'zimizga yana qo'shimcha chora-tadbirlar belgilab, xushyorligini yanada oshirish bo'yicha o'quvchilarimiz hamda ota-onalar o'quvchilar o'rtasida hamkorlikda ishlarni amalga oshiruvchi kelishib oldik. Men o'ylardimki, o'quvchilarimiz hamda ota-onalarimizdan yoki turli xil ham barcha soha vakillaridan farzandlarini o'sha darsdan so'ng yoki umuman olganda bo'sh vaqtlarida yo'llarda qarovsiz yurmasliklari, yo'llarda ya'ni xushyorligini yanada oshirgan holatda e'tibor berishlarini so'rab qolardim. Maktab o'quvchilari ushbu mavzuni chuqurroq tahlil qilishdi. O'zlarini qiziqtirgan savollar bilan mutaxassislarga murojaat qilib, kerakli javoblarga ega bo'lishdi. Tarbiya ishlikda olinadi.
yo'l harakati xavfsizligiga rioya etishni va haydovchi va piyoda o'rtasidagi hurmat tushunchasini shakllantirishda mana shunday tadbirlarning o'rni beqiyos. Zero har bir fuqaro o'z xavfsizligi uchun javobgardir. Odamzod xavf-xatar qayerdan kelishini ba'zan anglolmay qoladi, ammo vaziyatni tahlil qilgach, shu narsaga amin bo'ladiki, o'zi ehtiyotsizlik bilan ish tutgan, oddiy narsalarga qunt qilmagan, qilmishining oqibatini o'ylab esa xatolarini tushunib yetadi. Shunday vaziyatda voqea mudhish ko'rinish kasb etsa-chi? Matiz haydovchisi Jondor tumani hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M37 Samarqand-Buxoro-Turkmanboshi avtomobil yo'lining 291-kilometrida piyodalar o'tish joyidan yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yuborish natijasida yo'l transport hodisasi sodir qiladi. 2021-yil 7-may kuni Buxoro viloyati Jondor tumani hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M37 Samarqand-Buxoro-Turkmanboshi avtomobil yo'lining 291-kilometrida Matiz rusumli transport vositasi piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyodani urib yuborishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Shu o'rinda barcha haydovchilardan, harakat ishtirokchilaridan harakat davomida belgilangan tartib qoidalarga qat'iy amal qilishlarini, aks holda ular tomonidan sodir qilingan har qanday holat noxush oqibatlar keltirib chiqarishini aslo unutmasliklarini so'rab qolamiz. Mazkur hodisa mutaxassislar ishtirokida Matiz haydovchisining yashash manzilida Dovud mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi yoshi ulug' fuqarolar bilan karantin talablariga rioya qilgan holda muhokama qilindi. O'z hayotini xavf ostiga qo'yib qandaydir soniyalarni yutaman deb yosh umrini xazon qilgan Matiz haydovchisining qoidabuzarligi natijasida bir oilaning farzandi endi oramizda yo'q. Yo'lga chiqdingizmi? Mashina haydaysizmi? Yoki piyoda yo'loqcha tashkil etilgan bo'lsa, o'sha yo'loqchada yurishsin, velosipedda yurishsin. Haydash, haydovchilik madaniyatini saqlang. Hech qachon u bola aytmagan, shu kun ertalab chiqaman, Bulot qishloqda shunoq voqea yuz kelaman. Ana endi siz ham avora, bular ham avora, shular ota-onalari ham. Baribir bu yoshga qaytib kelmaydi endi. Jondor tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasidan so'ng ushbu hududda nazorat tadbirlari yanada kuchaytirildi. Tezlikni nazorat qiluvchi 3ta onlayn ishlovchi ko'chma fotoradarlar o'rnatildi. Yo'l belgilari va chiziqlari to'liq soz holatga keltirildi. Bu borada inson omili bilan bog'liq barcha yumushni bajarish mumkindir, ammo hayotni erta tark etgan insonni qaytarishning endi imkoni yo'q. Shunday ekan, har bir harakat ishtirokchilaridan tegishli yo'l harakat qoidalariga amal qilishlarini, har birimizning eng birinchi galdagi vazifamiz ekanini unutmaylik. Odamzod xavf-xatar qayerdan kelishini ba'zan anglolmay qoladi, ammo vaziyatni tahlil qilgach, shu narsaga amin bo'ladiki, o'zi ehtiyotsizlik bilan ish tutgan, oddiy narsalarga qunt qilmagan, qilmishining oqibatini o'ylab esa xatolarini tushunib yetgan bo'ladi. Bunday vaziyatda voqea mudhish ko'rinish kasb etsa-chi? Yo'llarda aks etgan bu tasvirlar Kogon tumanida ro'y bergan avtoavariyaning navbatdagisi. Ayanchlisi, ushbu avtohalokat oramizdan yana bir kishini olib ketdi. 2021-yilning 8-may kuni soat 15:00 Nexia haydovchisi Kogon tumani Siyospoyon mahalla fuqarolar yig'inidan o'tgan 4R65-sonli avtomobil yo'lining 39-kilometrida yo'lda harakatlanib borayotgan payt o'zidan oldinda harakatlanib borayotgan avtomobilni quvib o'tish maqsadida qarama-qarshi yo'nalishga o'tib ketadi. Natijada qarama-qarshi yo'nalishdan chiqqan traktorning old qismiga borib uriladi. Mazkur holatda Nexia haydovchisi kuchli tan jarohati olib kasalxonaga yotqizilgan. Fuqaroning hayotini saqlab qolish uchun tibbiyot xodimlari qancha urinishmasin, o'z shoshqaloqligi bilan birinchi bo'lishni xohlagan haydovchi hayotdan ko'z yumdi. Buxoro viloyati Kogon tumani hududidan o'tuvchi 4R 65-inchi ichki avtomobil yo'lining 39-kilometrida Nexia rusumli avtomashina haydovchisi bilan T28 avtomashina haydovchisi bilan to'qnashuv sodir bo'lgan. Hozirgi kunda Kogon tuman tezkor tergov guruhi voqea joyiga chiqib, dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Yo'lning holati asfalt qoplama bilan qoplangan, yo'l sidirg'a chiziqlari chizilgan, yo'l belgilari mavjud. Qidirsa sabablar talaygina, ammo ushbu ko'ngilsiz voqea o'nlab ko'ngillarni qayg'uga botirdi. Demak, ortiqcha ishonch ham o'ziga, ham atrofdagi yo'lovchilarning hayoti va sog'ligini xavfga qo'yishga sabab bo'ladi. Mazkur hodisa mutaxassislar ishtirokida Nexia haydovchisining yashash manzilida Siyospoyon mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi yosh ulug' fuqarolar bilan karantin talablariga rioya qilgan holda muhokama qilindi.
o'z hayotini xavf ostiga qo'yib qandaydir poygani deb yosh umrini xazon qilgan Nexia haydovchisining qoidabuzarligi natijasida bir oilaning farzandi bugun oramizda yo'q. Qo'qon tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasidan so'ng ushbu hududda nazorat tadbirlari yanada kuchaytirildi. Tezlikni nazorat qiluvchi 3ta onlayn ishlovchi ko'chma fotoradarlar o'rnatildi. Yo'l belgilari va chiziqlari to'liq soz holatga keltirildi. Bu borada barcha inson omil bilan bog'liq yumushni bajarish mumkindir, ammo hayotni erta tark etgan insonni qaytarishning endi imkoni yo'q. Shunday ekan, har bir harakat ishtirokchilaridan tegishli yo'l harakat qoidalariga amal qilish har birimizning birinchi galdagi vazifamiz ekanini unutmasliklarini so'rab qolardik. Sanoqli daqiqalar davomida biz yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan reyd tadbirlarini hukmingizga havola etdik. Keyingi ko'rsatuvlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda shu o'rinda endi siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.